Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilarimiz. Arzon vitamin do'koniga Turkiyadan katta miqdorda kollagen va vitaminlar qabul qilib oldik. Hozir tanishtirib o'taman. Siz kollagenlarimiz keldi. Juda ko'pchilik Artaflex so'rashgan edi. Tarkibida kollagen, glyukozamin, xondroitin va kurkumin bo'lgan bu Artafleximiz hozirgi kunda 275 mingdan ulgurji narxlarda do'konimizda mavjud. Keyingisi kollagen Day to Day Mac Plus suyuq va порошок li variantda keldi. Kolabellarimiz 100 ming so'mdan ulgurji narxlarda bor. Kiperin kollagenimiz purple variantda keldi. D3K2imiz 95 ming so'mdan ulgurji narxlarda bemalol xarid qilishingiz mumkin. Day to Day All Body kollagenlarimiz kichkina va katta hajmda keldi. Bolajonlarimiz uchun sevimli bo'lgan Ausfit brendining Astilin Focus Formula Relax One.